Mana g'ish. Bir yoq qo'lingni ko'tar. Mana mana kitob. Ikkinchi qo'lingni. Ikkilovini ko'tarib turchi. Dada, qo'lim og'rib ketdi. Yana ozgina ko'tarib tur. Dada, boshqa chidolmayapman. Ha o'g'lim, qo'lingdagi ikkilovidan qaysi biri og'ir ekan? G'ish og'ir ekan. O'g'lim, kelajakda mana shunaqa og'ir og'ir ishlarni ko'targing kelayotgan bo'lsa, nimaga aytganimni qilib kitob o'qimayapsan? Man ham yosh bo'lganman. O'yin qiziq, lekin bilimni vaqtida olish kerak. Bu yoqqa kel o'g'lim. Otalar hech qachon farzandiga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Ma, aytganimni qilib kitobingni o'qib bolam. Xudo xohlasa, u dunyo bu dunyo kam bo'lmaysan bolam.